15 yok. 16 yok. 17 yok. 18 ha. Nikoh yoshi 18 yosh. Unga majburlash mumkin emas. Ba'zi odamlar, ayniqsa o'zaro qarindosh urug'lar farzandlarini ertaroq unashtirib qo'yish mumkin deb o'ylashadi. Bu xato tushuncha. Bolani unashtirib qo'yish va nikohlash yuridik kuchga ega bo'lmaydi. Qarindoshlar o'zaro quda andachilik qilishyapti. Bu to'g'ri jarayonmi? Axir buning tug'ilajak farzandlar sog'lig'i uchun salbiy oqibatlarini ko'rganmiz. Aslida esa qarindoshlarning turmush qurishi huquqiy oqibat ham keltirib chiqaradi. E'tibor bering. Oila kodeksiga ko'ra quyidagi shaxslar o'rtasida nikoh tuzish mumkin emas. Bittasi ro'yxatga olingan u boshqa nikohda turgan shaxslar, nasl-nasab shajarasi bo'yicha to'g'ri tutashgan qarindoshlar, tug'ishgan va o'gay aka-ukalar bilan opa-singillar, shuningdek farzandlikka oluvchilar bilan farzandlikka olinganlar, ruhiyat buzilishi, ruhiy kasalligi yoki aqli zaifligi sababli sud tomonidan muomalaga layoqatsiz deb topilganlar. Agar ayol erga tegishga majburlanadigan bo'lsa, jinoiy javobgarlik bor. Bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravarigacha jarima, 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish kabi.